Assalomu alaykum hammaga. Kino tavsiya ruknini davom ettiramiz. Siz o'zingizni eng asabi mustahkam inson deb hisoblaysizmi? Hayotda o'z fikriga ega, fikri shakllangan inson deb o'ylaysizmi? Agar shunday bo'lsa, o'zingizni tekshirib ko'ring. Bir kino tavsiya qilaman. Uni ko'rganda albatta глубокие воды. Тупсыз окунларды өзгөчөсө тарҗимасы болот. Инглизчасына deep water болот. Бу кино мен яхшы көргөн сценарист, актёр Бен Аффлек киносу.